Scorpius Space Launch kompaniyasi yonilg'i baki uchun uglerod tolali panel ishlab chiqaradi. Yaqin haftalarda Oy yuzasiga qo'nishi kutilayotgan Nova CIM-1 kosmik kemasida ham shunday material ishlatilgan. Kaliforniyaning Torrance shahrida joylashgan bu kompaniya juda past haroratga bardosh beradigan yengil yoqilg'i bakini yaratish orqali Oyga uchish missiyasining xarajatlarini kamaytirishga hissa qo'shmoqda. Uses liquid methane and liquid oxygen. Biz ananaviy ravishda ishlatiladigan juda zararli suyuqliklardan farqli o'laroq harakatni paydo qilish uchun suyuq metan va kisloroddan foydalanamiz deydi kompaniya prezidenti Markus Rufer. Nova C fazo kemasi Texasning Intuitive Machines kompaniyasi tomonidan yaratilgan. U to'playdigan ma'lumotlar 2025-yilda NASA yetakchiligida odamlarni Oyga olib chiqishni rejalayotgan xalqaro Artemida dasturi uchun qo'l keladi. Oyga odamzod so'nggi bor 1972-yilda chiqqan. Oyning janubiy qutbi yaqinida qo'nish uchun eksperimentlar o'tkaziladi. Bu kelajakda inson ekipajlarining qo'nishiga, shuningdek Oy tuprog'idan resurslar qazib olishga yordam beradi. Scorpiusdagi muhandislar serchiqim ulkan tadqiqotlarga emas, balki zukko yechimlarga tayanadi. Because we are small and nimble, we were able. Biz kichik va tezkor bo'lganimiz sababli ular talab qilgan vaqt va xarajat doirasida tankerni yarata oldik, deydi kompaniya vakili Chris Maruyama. Going to space, of course, is a very difficult endeavor, and naturally kind of favors. Kosmosga chiqish albatta juda qiyin ish va tabiiyki bu bilan katta tashkilotlar, xavfni kamaytirish vositalari, barcha texnologiya va laboratoriyalarga ega, turli sinovlarni o'tkazish imkoniyatiga ega kompaniyalar shug'ullanadi. Shu bois bizdek kichik jamoa uchun bu juda g'ayrioddiy, deydi Rufer. James Wirth Scorpiusni o'z ichiga oluvchi Microcosm kompaniyasi prezidenti. U shuningdek Janubiy Kaliforniya universitetida professor. There's a big universe out there and there's a chance to explore. And you are the very first. Tashqarida ulkan borliq bor va uni tadqiq qilish imkoniyati mavjud. Siz uni kashf qilish imkoniyatini qo'lga kiritadigan birinchi odamlar bo'lishingiz mumkin, deydi Wirth. We are very proud that we made it to this point and obviously shu darajaga erishganimizdan juda faxrlanamiz va raketa qo'zg'alganda biz igna ustida o'tirgandek bo'lamiz. Hayajondan biz ham sakragan holatlar ko'p bo'ladi, deydi u. Insoniyat tadqiqotlarining yangi davriga qadam qo'yar ekan davlatlar va xususiy kompaniyalar kosmosda hamkorlikni yanada kengaytirishni rejalamoqda. Mike O'Sullivan, Behzod Muhammadi, Amerika ovozi uchun.